Hammaga salom. Bugun sizlar bilan yana Baraka Marketdan, balki boshqa marketlarda ham bo'lishi kerak, qanaqadir judayam ajoyib bo'lgan, Qozog'istondan keltirilgan, chunki Qozog'iston qozoqcha yozilgan ekan. Mana shunaqa narsalarni yeb ko'ramiz. Bu nimaligini ham bilmadim, lekin singlim olib ko'raylik dedi. Kekshib qo'shilgan qaymoq, irimshiq deb yozibdi. Сыр из. Voy. Orada shamollaganim pand berib qoldi, o'shaning uchun video uzilib qoldi, uzr. Mana shunaqa chips. Manimcha, chips bo'lsa kerak. Mana, chunki hech qayerda chips deb yozilmagan. Xrom, xrom deb yozilgan. И qozoqcha yozilgan. Yeb ko'ramiz. Endi yeb ko'raman. Bu hozir smetana с зеленью. Bismillahirrohmanirrohim. Xamirni smetana bilan зелень li ta'm berilgan xamir. Ya'ni qotirib qo'ygan xamirga o'xshar ekan. Endi сыр ligini yeb ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Qotirib qo'yilgan xamirni сыр li maza berilganga o'xshar ekan. Agar farqli-farqli maza yeb ko'rmoqchi bo'lsanglar, olib ko'rsanglar bo'ladi. Keyingi обзор larda ko'rishguncha. Ha, aytgancha. Hozir yana ikkinchi marta yeb ko'rdimda. Ikkinchi marta yeb ko'rganimda juda juda tuzli ekan. Oshira tuzli. Keyingi обзор larda ko'rishguncha aniq endi.